Xurrak asosan hosil bo'lishi burun va tomoq yo'llarida o'tadigan normal havoni to'siqlarga uchrashi natijasida kelib chiqadigan ovoz hisoblanadi. Xurrak qachon hosil bo'ladi? Xurrak asosan ortiqcha vaznli bemorlarda, tomoqda, hiqildoq, halqum devorlarida, yumshoq tanglayda mushak qismining kengayishi, ya'ni meditsina tilida aytiladigan bo'lsa gipertrofiya deymiz. O'shani hisobiga havo o'tadigan yo'l torayadi va o'shani hisobiga xurraklar kelib chiqadi. Xurrak tana uchun albatta zararli hisoblanadi. Buni tushunish uchun oddiy fizikaviy qonunni bilish kerak. Laminar va turbulent oqim bor. O'zi xurrak otdi degan bemor asosan og'iz orqali nafas olgan bo'ladi. Og'iz bilan nafas olinganda tana hech qachon to'yinmaydi. Ya'ni laminar oqim hosil bo'ladi. Burundan nafas olinganda turbulent oqim hosil bo'ladi. Bunaqa vaziyatda o'pkadagi alveoladan qon tomiriga kislorod bemalol so'riladi va butun tana to'yinadi. Xurrak otgan bemorda qanaqa patologik holatlar kelib chiqadi? Xurrak otgan bemor yengil holatlarda faqat xurrak va og'izdan nafas olgan hisobiga tomoq tez og'rib turishi mumkin, 24 soat uxlagan holatda ham charchoqlar bo'lishi mumkin, boshda besabab og'riqlar paydo bo'lishi mumkin va bundan tashqari boshqa muammolar bilan bir xil vaqtda kelganda chuqurlashadi. Ya'ni bizda meditsina tilida sleep apnoe deymiz. Bu yerda bemorda apnoe holati, ya'ni uxlagan holatda havoni yaxshi yetib bormasligi, birinchi o'rinda miyaga, butun tanaga. O'shaning hisobiga miya reaksiya beradi va bemor kuniga, misol uchun oddiy holatdan murakkabga qarab 5-10 martadan 50 martagacha kechki payt uyg'onishi mumkin. Bunaqa bemor tanaga albatta stress holati hisoblanadi va bunaqada endokrin bezlarda gormonal o'zgarishlar, somatolog gormoni miqdorining ko'payishi, bundan tashqari testosteron miqdoriga bevosita ta'sir qiladi va tanada yog' to'planishi, ya'ni kalsiyaga olib keladi. Bunaqa vaziyatda nafas olishdagi muammolar bevosita tanadagi o'zgarishlarga olib keladi. Bu bizda O'zbekiston, ya'ni O'rta Osiyoda juda ham oddiy qaraladi, lekin aslida juda ham katta muammo hisoblanadi. Bunaqa holatni bartaraf qilish yo'llari qanaqa? Xurrakni bartaraf qilish yo'li bu asosan bitta mutaxassis emas, bir nechta mutaxassis shug'ullanish kerak bo'ladi. Bunaqa vaziyatda endokrinolog kerak bo'lishi mumkin, somnolog mutaxassis deymiz. Bundan tashqari lor mutaxassis, nevropatolog kerak bo'lishi mumkin. Lor tomonidan hal qilinadigan muammolar albatta burun to'sig'idagi qiyshiqliklar, burundagi chig'anoqlarning shishib ketgani gipertrofiyasini hal qilinadi. Tanglay murtaklarini hajmining kattaligi bevosita nafas yo'liga xalaqit beradi va uni to'g'rilashga, ya'ni qisman kichiklashtirish yoki olib tashlashga to'g'ri kelishi mumkin. Bundan tashqari uvli palatoplastika deymiz, ya'ni yumshoq tanglaydagi ma'lum bir jarrohlik yo'llari. Lekin shu narsani yodda saqlash kerakki, va asosan xurrak ortiqcha vazni bor odamlarda kelib chiqadi. Ortiqcha vaznni yo'qotmasdan juda ham katta samaraga erishish juda ham qiyin. Oddiy misol 10 kilo oddiy vazndan qutulish pashti 50% xurrakning yo'qolishiga, nafasi tiklanishiga sabab bo'ladi. O'shaning uchun bevosita birinchi o'rinda bizga murojaat qilgan bemorlarda ortiqcha vazn bo'lsa, albatta dietolog mutaxassis bilan konsultatsiyaga yuboramiz va ular birinchi o'rinda ko'rib tavsiya qilishlari kerak bo'ladi. Xirurgik muolajalar, ular tomonidan bog'liq bo'lgan muolajalar bo'lsa, albatta biz o'zimiz operativ yoki konservativ davo tomonidan bemorlarga yordam bera olamiz.